Assalomu alaykum, hurmatli, mana bugun shanba bozoridan пылесос lar ham bor. Kerak bo'lsa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Hop, aka, bular narxlar qancha? 250 ming. Ha, biz nomimizga kelsa, ha, 100 mingdan berdi. Biz nomimizga kelsa. Kelaverasizlar. Har xil bu. Hop, telefon nomeri qilishsa, доставка lar ham bor, Do'konlarim do'kon bor ha. Cho'rt garchi. Sho'rsin oldida gazetalar ham bor ekan. Hop, aka, telefon nomeringiz? 90 90 297 Hop, 70 08. Ash ekranda o'zini chiqazib qo'yamiz, to'g'ri, aka. Almashmadi. Hop, xohlasani telefon qilib kelasizlar, xohlasani Chorsida do'konlari bor ekan. Borib ko'rib, har xillari, yangilari, xudo xohlasa bor.